kimyoviy reaksiya tezligi 34 test azot va vodorod reaksiyaga kirishib ammiak hosil qilish kerak bo'lgan tenglama ikki molekula ammiak reaksiyaning 40 gradusdagi tezligi 40 gradus selsiyada tezlik 1.6 ga teng mol taqsim litr sekundda reaktor hajmi 2 marta oshirilib harorat 20 gradusgacha tushirilganda tezlik qanday qiymatga ega bo'ladi agar reaktor hajmi 2 martaga oshirilsa gazlarning bosimi 2 martaga kamayadi agar bosim kamaysa konsentratsiya ham kamayadi demak massalar ta'siri qonuni bo'yicha konsentratsiyani kamayishi tezlikni pasayishiga olib keladi agar azotni konsentratsiyasi 2 marta kamaysa tezligi 2 martaga kamayadi vodorodni konsentratsiyasi ikki martaga kamaysa ikkini uchinchi darajasi martaga kamayadi chunki yonida koeffitsient uch umumiy hammasi bo'lib ikkini to'rtinchi darajasi o'n olti martaga tezlik kamayadi reaktor hajmi ikki marta oshirilganda endi temperatura koeffitsiyenti ikkiga teng yigirma gradusga harorat tushirilganda yigirma gradusga tushirilganda a yigirma gradusgacha tushirilganda qirqdan yigirma bo'lib qolishi kerak degan yigirma gradusgacha tushirish kerak degan demak ayirsam 20 qoladi 10 ga bo'lsam ikkinchi daraja 2 ikkini ikkinchi darajasi bu 4 bo'ladi ya'ni 4 marta tezli tezli tezlik yana kamayishi kerak 16 ga ko'paytirsam mana bu 16 ga hammasi bo'lib 64 martaga tezlik kamayishi kerak dastlabki tezlik 1.6 edi endi buni 64 ga bo'lishim kerak demak 1.6 ni 64 ga bo'lsam bu yerda chiqadi demak nol butun nol yigirma besh mol taqsim litr sekund demak s variant bo'ladi javob